Nimaga yig'layapti kelinimiz? Shunday arslondek ukamni bersam, mehribon onamni bersam, arslondek dadamni bersam, butun oilamni bersam sizga, siz yig'laysizmi? Mehrimni bersam, qalbimni bersam, yig'laysizmi? Uyimizdan joy bersak, yig'laysizmi siz? Yo'q. Yig'lamang, sizni baxtli uyga yetaklagani keldim man. Baxtga olib ketgani keldim, asalim, jonim. Alloh bizni bittadan qiz qilib yaratgan. Mana birga opa singil bo'lib yuramiz inshaalloh, chiroyli bo'lib. Arslondek o'g'illar bersin, farishtadek qizlar bersin, jonim. Poy qadamli kelin bo'ling, barakali kelin bo'ling. Onam orzu qilgan, ukam orzu qilgan farishtadek kelin bo'ling, asalim. Baxtli bo'ling. Yig'lashimga yo'q. Endi bundan buyog'i faqat baxt sizga. Faqat muhabbat sizga, asalim. Hammasi, Xudo xohlasa, o'zingiz xohlaganingizdaqa, orzu qilganingizdan ham yuqorisini bergan Allohim. Qaysi duolaringizda so'ravering. Shunaqa mukammal bo'lamiz, jonim. Shunaqa shirin muhabbat qaysi duolaringizda so'ravering. Farishtalar deb turgan ekanda, omin deb turgan ekan, jonim o'zim. Aylanib ketyapman.